Assalomu alaykum akalar, sizlar bilan bugungi obzorimizda vabshim taka oy mashinani odatlarga obzorini ko'rsatamiz. Hazon GTR Sport avtomobili. Ushbu avtomobilimiz 2 ta eshikli hisoblanadi. Xullas Lamborghini bergan kayfni beradi akalar. Ushbu avtomobilimiz farasiga o'zingizlar baho bersanglar, o'ta chiroyli ishlangan netani o'zini afsonaviy faralari. Ushbu avtomobilimiz bitta to'liq zapas qodasi, ya'ni bitta to'liq zaryadkan bilan 560 km masofani bosib o'tadi. 0 dan 100 gacha 6-7 sekundda tezlasha oladi. Avtomobilimiz 380 ta ochkich bilan jihozlangan. 6-7 sekundda chiqadi. Avtomobilimizning uzunligi turi 70, eniga buru 90, bo'yiga esa salakan 1.5 metrni tashkil qiladi. Oldi tomon murdalariga o'zingizlar bitta baho berasiz. Ajoyib oblisovkalari qizilga qora qilib juda ham chiroyli ishlangan. Neta kompaniyasining o'zini ajoyib birologi va faralari ham alohida e'tibor berilgan. Hozir bitta sizlarga oldi kapotni ochib ko'rsatib beraman. Kitoshdim. Avtomobilimizning oldi qismini ochganimizda bu yerda 50 litrli bok ham mavjud. Bemalol 4 port gullaringizni shu yoqqa yashirib uyga olib kirsanglar ham bo'laveradi. Ajoyib yashiradigan joy. Bitta bossanglar oldi qismi ham yopiladi. Oldida albatta boya aytib o'tganimdek 4 dona park tolonik bilan jihozlangan. Avtomobilimizning 360 gradus kameralari ham bor. Mana pilot sport balonlar taqilgan shu avtomobilimizga. Shu balon razmenlariga keladigan bo'lsa 245 45R 19 dyumli balonlar taqilgan shu avtomobilimizga. Endi eshigini ochilishiga o'zingizlar bitta baho berasizlar. Opa! Eshigi ham o'zi ham 120 hisoblanadi avtomobilimizda. Bemalol ponchi akalar ham sig'ib ketaveradi. 2 ta eshikli boya aytib o'tgandek shu avtomobilimiz 2 ta eshikli hisoblanadi. Ichki saloniga alohida qaytamiz. Masalan aytdim, avtomobilimizning og'irligi 2 tonna yo 220 kilo tashkil qiladi. Videoda oxirigacha ko'ringlar, mashina narxini oxirida aytaman. Orqalari elektronik emas, oddiy qo'lda ruchnoy ochasizlar, ruchnoy yopasizlar. Qo'liklari bor shu avtomobilimizning va rasmiy dilerlik 2 yil kafolatini ham beramiz shu avtomobilga. Like bosib turinglar, narxini oxirida aytamiz. Ushbu avtomobilga to'ninglar. Faralarni ko'rgan bo'lsanglar, ajoyib tarzda ishlangan avtomobilimiz faralari, orqalari ham bamper boya ko'rsatib o'tganimdek, aytib o'tganimdek, orqada ham 4 dona parktronik bor shu avtomobilimizda. Orqa bamperlari ham qoraytirilib, shunaqa chiroyli turiladi mashinaga. Eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, mashinani maksimallik tezligi 190 km soatga tezlasha oladi va bagaj qismini bitirsa to'salakam 400 litrni tashkil qiladi. Zaryadning qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ajoyib tarzda ochiladi. 7 kilovatlik va boya ko'chada 380 voltda zaryadlaydigan qismlari bor. 7 kilovatlikda 15 mingga bemalol ushbu avtomobilda 560 kilometrgacha masofani bosib o'tishda beradi. Xo'sh, buni ham yopamiz. Avtomobilimizda endi qisqacha chiqismiga ham o'tirib olamiz. Eng qiziq avtomobilimizga Michelin balonlar taqilgan orqasiga. Oldiga esa pilot rejim, a? Oldi. Faqat bitta balonimizga pilot taqilgan ekan, qolgan 3 ta avtomobilning 3 ta baloniga esa Michelin balon. Nima? Qani? Pilot sport ta. Avtomobilimizga albatta Michelin balonlar taqilgan. Endi ichki qismiga ham bitta o'tirib olamiz. Kesoramiz yerini. Bismillah, avtomobilimizda ichki qismiga ham o'tirib oldik. Ichki qismi o'zicha boshqacha mazmun berarkan. Eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, bu yerlar Alicantara va Napa kuja ishlatilgan. Bu yerlar esa ajoyib tarzda sariq avtomobilda o'ziga mos tarzda ishlangan va kattagina panorama tomidan jihozlangan. Bu elektronik xromi oynalar hisoblanadi. Bemalol boshqarsanglar bo'ladi panoramalarni ham. 360 gradus 3D'lari ham bor avtomobilimizda. Bitta minus tomonlaridan bittasi ruscha, inglizcha hech qanaqa tilqi bo'lmaydi. Shuni akkaunt ochib olasizlar, xitoy tilida ishlatasizlar. Boya aytib o'tdim, 2 ta o'rindiqli dedim. Orqasiga qana qilib o'tadi deganlarga albatta unisini ham ko'rsataman. Avtomobilimizning skorostlari qani deysizlar, mana bu yerda
bo'ladi skorostlari. Parkovka albatta, bu esa avtomobilimizning sport rejimi, olov rejimi qaranglar. Mana ko'ryapsizlarmi, yerda uje mashinamiz olov bo'lib yonyapti. Tezlashdi. Bu esa elektr tokini ko'proq quvvatlash. Shunga o'xshagan narsalarni boshqarsanglar bo'ladi. Besprovodniy zaryadnik. Qani puluti har doimgidek o'zining xazonini aytaysiz. Filmlarda yozilgan o'zining puluti va ikkita pastekanlik bor avtomobilimizda va kattagini bar ham mavjud. Endi orqa tomonga qanaqa qilib o'chdi? Hosilay ko'rsataman. Avtomobilda orqa tomoniga qanaqa qilib degan o'taman degan akalarga xullas mana shuni bitta surasizlar, tura olasizlar, ular dalshi. Masalan, orqaga jay semiz odam chiqarmaysizlar, menga o'xshagan arvoq odam bo'lsa, mana shu holatda bemalol joylashib kirib keta olaman. Opa, orqa tomoniga ham hozirgi holatda o'tirib oldim. Sizlarni endi bemalol orqa tomonda mana o'zingizlar ko'rib turgan bo'lsangizlar, mana bu yerda kelib turinglar. Mana shu yerda sidinani o'zini joyiga qaytarish, ya'ni sidina sizga kirib chiqishingizga qulaylik tug'diradigan va yana buni bitta etsangiz, o'zi avtomatik sizni bilgan holatda qaytadi. Bu tomoni ham xuddi shunaqa bemalol bitta odam o'tirib mazza qilib yotib ketsa ham bo'laradi. Mana bu yerda uxlabman. Ayniqsa ushbu avtomobil yosh kelin-kuyovlarga tavsiya qilinadi. Aylangan chiqqanda orqaning kengligi juda ham katta. Bemalol menga o'xshagan arvoqroq odam bo'lsa 4 kishi, 5 kishi xullas sig'adi. Albatta, elektronika bo'ladi obligatorni. Buni bu yerdan bitaysizlar. Va yana o'zi joyiga qaytib qoladi. Avtomobilimiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Biznamishli oyna, 2 qavatli. Eng qizig'i, eshigiga mazza qildim. Shu avtomobil kimga yoqqan bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilgan holatda xarid qilishingiz mumkin. Avtomobilning narxini aytib o'taman. 45 ming dollarga Everbright avtosalonida xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlar bilan bugungi obzorda hayotingizlar bo'ldi. Like bosishni unutmang. Sizlar bilan podpisasi kutib qolamiz. Salomat bo'linglar. O'chiring bo'l.